ushbu saytda yangi foydalanuvchi bo'lsa, albatta video pastdagi ссылка orqali saytga o'tib, birinchi o'rinda ro'yxatdan o'tishinglar kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tib bo'lganinglardan so'ng mana shu okошко ochiladi. Bu degani sizlar o'zingizlarning akkauntingizga kirdinglar degani. Mana bu yerda akkauntingizning nomi, ya'ni logininglar yozib qoldiriladi. Do'stlar, bilasizlar, ushbu sayt haqida juda ham ko'p video obzorlar joyladik. Ya'ni qaysi sxemalar o'xshayapti, o'sha sxemalarni sizlarga ko'rsatib bormaman. To'g'ri, sxemalar o'zgarib, ya'ni 5-10 daqiqa o'tgandan so'ng sxemalar o'zgarib turishi mumkin. Ya'ni sayt razraботchiklari sezib qolib, foizlarni o'zgartirib qo'yishi ham mumkin bo'ladi. O'sha uchun ehtiyot bo'lasizlar degan umiddaman. Men esa do'stlar, ushbu saytda hozirgina bir juda ham yaxshi foizni his qilib qoldim. Ya'ni tekshirib ko'rdim, juda ham yaxshi beryapti. O'shani sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Agarda sizlarda ham o'xshasa, juda ham yaxshi bankni ko'tarib olishimiz ham mumkin bo'ladi. Hisobimda do'stlar 300 ming so'm pulim bor edi. Albatta sxemalarni o'rganib chiqib tekshirib, albatta 300 ming so'mni hozir hammasini yutqizib qo'ydim, lekin bir sxema salgina o'xshadi. O'shani hozir davom ettirishga harakat qilib ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Lekin buning uchun hisobimizda yetarli mablag' yo'q. Kelinglar, hozir birinchi o'rinda sizlar bilan birgalikda saytga sal sarmoya kiritamiz. Depozitning ustiga bir marotaba bosib qoldiramiz va bu yerda ko'rishingiz mumkin Payme hamda Free Kassa orqali sarmoya kiritishingiz mumkin bo'ladi. Free Kassa degani, agarda ustiga bir marta bosib qoldiradigan bo'lsanglar, o'zingizlarning Sberbank kartalar orqali, Kiwi Payer, undan tashqari boshqa rossiyskiy kartalar orqali ham saytga sarmoya kiritib, keyinchalik yechib olishingiz mumkin bo'ladi. Albatta juda ham qulay. Tushiramiz, qaranglar. Summani 2 barobarga ko'paytiramiz, ya'ni 100 mingga. Ketdik pastga 1, yutqizdik pastga 2. Yutdik do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin, balansimizda 873 ming so'm bo'ldi. Demak, maqsadimizga yana salgina qoldi. Video boshida sizlarga aytib o'tganda, maqsad x2 deb 500 ming so'm kiritayotgan bo'lsam, x2 bu 1 million so'm bo'ladi. Bo'ldi. 1 million so'mdan yana o'ynaydigan bo'lsam, o'sha azartga kirib ketib, pullarim hammasini yutqizib qo'yishim mumkin. Shu uchun do'stlar, sizlar ham menga o'xshab maqsad qo'yinglar. Salgina x2 mi, x yarimmi, o'shani qilgandan so'ng chiqib ketinglar do'stlar, azartga berilmanglar. Demak, yana 27% ga qo'yamiz-da. Summani yarim qilamiz. Ya'ni 50 ming so'm bilan davom ettiramiz. Yuqoriga 1 minus, yuqoriga 2 yutdik. 950 ming so'm salgina qoldi. Yuqoriga 1 minus, yuqoriga 2 minus. Xo'p, 17% qilamiz-da. Summani 2 barobarga ko'paytiramiz. Pastga 1. Xo'p, minus pastga 2 bo'ldi do'stlar. Bo'ldi. Maqsaddan ham salgina ko'paytirib oldik. 1 million so'm edi, maqsad 1 million 247 ming so'm qilib qo'ydik. Do'stlar, mana shu yoqda o'sha to'xtatish kerak. Shu narsa esingizda tursin. Yutdinglarmi, to'xtatishni bilinglar. Agarda yana davom ettiradigan bo'lsangiz, o'sha faqat minus bo'ladi, esingizdan chiqarmanglar. Bunaqa saytlarni, o'yinlarni sxemasi, strategiyasi shunaqa do'stlar. Salgina beradi, sizlar yutishinglar uchun, xursand bo'lishinglar uchun salgina pul mukofotlarini beradi-da, keyinchalik yana davom ettiradigan bo'lsanglar, yana depozit qiladigan bo'lsanglar, faqat sliv qilasizlar. Shu uchun ehtiyot bo'ling. Sizlar iltimos qilganinglar uchun video olaman. Sizlar iltimos qilasizlar, sxema ko'rsating deb men sizlarga o'zimning hisobimdan minusga borib bo'lsa ham, ya'ni pullarimni yo'qotib bo'lsa ham sxema o'rganib chiqaman, sizlarga ko'rsataman. O'sha uchun azartga berilmasligingizni iltimos qilib qo'yaman do'stlar. Bo'ldi. Demak, 1 million so'mni hozir yechib olamiz. Qolgan 247 ming so'mga esa yana sizlar uchun yangi sxemalar o'rganib chiqishga harakat qilaman do'stlar. Demak, pul yechishga kiramiz. Bu yerda do'stlar pastroq tushadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, juda ham ko'p marotaba pul yechib olganman ushbu saytdan do'stlar. Hozir do'stlar, mana karta raqamimni yozib qoldirib, summada 1 million so'm yozib qoldiraman-da, yechish tugmasini bosib videoni davom ettiramiz do'stlar. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, 1 million so'm yechib olishga qo'ydik. 12 dan 38 daqiqa o'tganda mana kutilmoqda deb sariq statusda turibdi do'stlar. Kelinglar, ushbu status yashil statusga o'zgargandan so'ng, ya'ni pullar menga yetib kelgach, videoni sizlar bilan birgalikda davom ettiramiz. Xuddi shu tarzda albatta pullar qanchalik tez yetib kelishini ham bilib olamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, bizda sariq status yashil statusga o'zgardi. Adashmasam 1 yoki 2 daqiqa o'tdi xolos va pullar bizga darrov yetib keldi. Do'stlar, asosiysi qanchalik tez kelishi emas, asosiysi sayt to'lasa bo'ldi. Lekin yana bir bor aytib o'tmoqchiman do'stlar, iloji boricha bunaqa saytlarda ishlamasligingizni maslahat beraman, chunki to'g'ri yutib chiqishingiz mumkin bo'ladi, lekin keyinchalik azartga berilib ketishingiz mumkin bo'ladi. Shu uchun buni ham nazarda tutasizlar degan umiddaman do'stlar. Demak do'stlar, videoni davom ettiramiz va pullar yetib kelganligini rostdan ham ko'rish